bugungi darsimizda avtonom nerv tizimi haqida gaplashamiz avtonom nerv tizimi periferik nerv tizimining bo'lagi hisoblanib ichki a'zolar silliq mushaklar va bezlar faoliyatini boshqarishda ishtirok etadi avtonom so'zi grekcha autonomos so'zidan olingan bo'lib erkin mustaqil o'zini qoidalari bo'yicha yashovchi ma'nosini anglatadi xuddi shunday avtonom nerv tizimi mustaqil ishlash xususiyatiga ega chunki agarda avtonom nerv tizimi boshqaradigan a'zolar mustaqil ishlamaganda edi doimiy ularga buyruq berib turish kerak bo'lar edi masalan siz yuragingiz urishi haqida tomirlarni toraytirish yoki bo'shashtirish to'g'risida yoki ichaklar peristaltikasi to'g'risida umuman o'ylamaysiz va yuqoridagilarning barchasi avtonom nerv tizimining beminnat xizmatidir shunday qilib avtonom nerv tizimi bilan tanishib oldik keling endi uning tarkibiy qismini ko'rib chiqamiz demak avtonom nerv tizimi efferent neyronlardan iborat bo'ladi va efferent neyronlar uch turdagi hujayralarni boshqaradi va ushbu hujayralarga silliq mushak hujayralari kiradi yurak mushak hujayralari hamda bez hujayralari kiradi demak yuqorida aytib o'tganimizdek avtonom nerv tizimi ushbu uch uj turdagi hujayralarni bizning nazoratimizsiz ya'ni ixtiyorimizsiz boshqaradi avtonom nerv tizimi o'z navbatida ikkita qismdan iborat va avtonom nerv tizimining birinchi qismi bu simpatik nerv tizimidir hamda avtonom nerv tizimining ikkinchi qismi bu parasimpatik nerv tizimi xo'sh simpatik nerv tizimi va parasimpatik nerv tizimi bir biridan nimasi bilan farq qiladi demak birinchi farq ularning morfologik tuzilishida va keling ushbu morfologik farqlarni ko'rib chiqamiz va birinchi bo'lib simpatik nerv tizimidan boshlasak biz bilamizki orqa miya nevrologik o'ttiz bitta segmentdan iborat va simpatik nerv tizimi orqa miyadagi ushbu joylashgan segmentlarning markaziy qismidan boshlanadi va aniqroq qilib aytadigan bo'lsak birinchi ko'krak segmentidan boshlanib ikkinchi va uchinchi bel segmentlari sohasiga to'g'ri keladi ya'ni simpatik nerv tizimining boshlanish sohasi orqa miyaning markaziy segmentlari sohasiga to'g'ri kelar ekan ushbu sohadan ya'ni orqa miyaning markaziy sohasidan simpatik nerv tizimining birinchi neyroni boshlanadi va ushbu birinchi neyron chiqishi bilan orqa miyani yonida joylashgan tugunda yoki gangliyalarda yakunlanadi va ushbu gangliyalardan simpatik nerv tizimining ikkinchi neyroni -tizimini boshlanadi va u nishon a'zoga yo'nalib nishon a'zoni oldida ya'ni nishon a'zoni innervatsiyalab yakunlanadi mana bu tasvirda ushbu simpatik nerv tizimidan chiqayotgan birinchi neyronlarni ko'rishingiz mumkin va ushbu neyronlar mana bu tasvirda simpatik nerv tizimining birinchi neyronlarini orqa miyadan chiqishini ko'rishingiz mumkin va ushbu birinchi neyronlar orqa miyadan chiqishi bilanoq simpatik tugunlarda yoki simpatik ganglyalarda yakunlanmoqda va ushbu simpatik ganglyalar ham o'zaro bir biri bilan -bir bog'lanib simpatik nerv zanjirini hosil qiladi va ushbu simpatik nerv zanjiridan endi ikkinchi neyron boshlanadi va u a'zoga qarab yo'naladi endi periferik nerv tizimiga o'tsak periferik nerv tizimi miya ustuni hamda orqa miyaning dumg'aza sohasidan boshlanadi ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak ikkinchi va to'rtinchi dumg'aza segmentlari sohasidan boshlanadi va keling mana bu yerda ushbu parasimpatik nerv tizimining boshlanish sohalarini belgilab qo'yamiz parasimpatik nerv tizimining birinchi neyroni simpatik nerv tizimining neyronidan farq qiladi ya'ni parasimpatik nerv tizimining birinchi neyroni simpatik nerv tizimiga nisbatan uzunroq bo'ladi va u a'zoga qarab yo'naladi va a'zoni oldida joylashgan ganglida ya'ni parasimpatik ganglida yakunlanadi parasimpatik ganglidan ikkinchi neyron boshlanadi va u nishon a'zoda yakunlanadi e'tiboringizni mana bu tasvirga qaratishingizni so'ragan bo'lardim bu yerda parasimpatik nerv tizimining birinchi neyroni a'zoni oldiga kelib yakunlanadi ya'ni u simpatik nerv tizimining birinchi neyroniga nisbatan ancha uzun va ushbu a'zoni oldida joylashgan ganglidan ya'ni parasimpatik ganglidan ikkinchi neyron boshlanadi va u a'zoga qarab yo'naladi va bu yerda ikkinchi neyronning uzunligi birinchi neyronga nisbatan ancha kamdir demak morfologik tuzilishdagi farqlarni tushunib oldik ya'ni simpatik va parasimpatik nerv tizimining lokalizatsiyasidagi farq ya'ni simpatik nerv tizimi orqa miyaning markaziy sohasida joylashgan bo'lsa parasimpatik nerv tizimi miya ustini hamda dumg'aza sohasidagi segmentlarda joylashadi shu bilan birga simpatik nerv tizimining birinchi neyroni kalta ikkinchi neyron esa uzun bo'ladi parasimpatik nerv tizimida esa aksincha birinchi neyron uzun ikkinchi neyron esa kalta bo'ladi simpatik va parasimpatik nerv tizimi morfologik tuzilishidan tashqari bajaradigan vazifasi ya'ni funksiyasiga ko'ra ham bir biridan farq qiladi ya'ni ushbu ikki tizim a'zolarga qarama qarshi ta'sir ko'rsatadi keling simpatik nerv tizimidan boshlasak ushbu simpatik nerv tizimi faoliyatini ur yoki qoch refleksi misolida ko'rib chiqamiz ya'ni bizning oldimizdan qandaydir xavf paydo bo'lganda biz ushbu xavfga qarshi kurashishimiz kerak yoki tezda juftakni rostlab qolishimiz kerak va aynan shu holatda simpatik nerv tizimi faollashadi parasimpatik nerv tizimining faoliyatini esa dam ol va hazm qil refleksi deb yozib qo'yamiz chunki parasimpatik nerv tizimi biz dam olayotgan vaqtimizda yoki ovqatni hazm qilish vaqtida faollashadi va ovqatni hazm qilishda bizga yordam beradi keling simpatik nerv tizimi va parasimpatik nerv tizimi o'rtasidagi farqni aniq misollarda ko'rib chiqamiz va keling silliq mushaklarni olamiz ya'ni meda ichak e, trakti ya'ni ovqat hazm qilish traktida joylashgan qon tomirlar misolida olamiz va keling bu yerga ichaklarda qon aylanishi deb yozib qo'yamiz qon aylanishi simpatik nerv tizimi faollashganda ovqat hazm qilgani vaqt yo'q ya'ni biz qandaydir xavf bilan kurashishimiz kerak va shuning uchun bizning mushaklarimizga ko'p qon yetib borish kerak va shu sababli bu holatda ya'ni bizning oldimizdan xavf paydo bo'lganda qonni qayta taqsimlanishi ro'y beradi ya'ni ichaklardagi qon mushaklarga qarab yo'naladi va shu sababli simpatik nerv tizimi faollashganda ichaklardagi qon aylanishi pasayadi agarda bizning oldimizda hech qanday xavf bo'lmaganda ya'ni biz dam olayotganimizda esa parasimpatik nerv tizimi faollashadi va bunda mushaklarga qon borishda hech qanday ehtiyoj yo'q va shu sababli bunda ichaklarga ko'p miqdorda qon keladi va ovqat hazm qilish jarayonini kuchaytiradi shu sababli parasimpatik nerv tizimi faollashganda ichaklardagi qon aylanishi ham kuchayadi yana bir misol ya'ni yurak mushak hujayralarini olamiz ya'ni yurakni qon otib berish qobiliyati va keling bu yerga ushbu xususiyatni ham yozib qo'yamiz ya'ni yurakni qon otib berishi agarda bizning oldimizdan xavf paydo bo'lganda biz ushbu xavf bilan kurashishimiz kerak va shu sababli bizni mushaklarimizga ko'p miqdorda qon yetib borish kerak va buning uchun bizning yuragimiz tez qisqarish kerak va kuchli qisqarish kerak shu sababli simpatik nerv tizimi faollashganda yurakni qon otib berish qobiliyati ortadi ya'ni mushaklarni qon bilan ta'minlash uchun yurak urish soni va yurakni kuchi ortadi dam olish vaqtida esa masalan biz uxlayotganimizda hech qanday xavf yo'q va mushaklarga va a'zolarga qon yetkazish ehtiyoji yo'q va shu sababli yurakning qisqarish soni va uning qisqarish kuchi parasimpatik nerv tizimi faollashganda kamayadi va buni siz uxlayotgan insonning pulsini tekshirib ko'rib bilib olishingiz mumkin yoki pulsni o'lchovchi maxsus trekkerlar bor va uxlayotganingizda siz ushbu trekkerni taqib uxlang hamda uyqu vaqtida yurak urish sonini tekshirib ko'ring u albatta sizning uyg'oq vaqtingizdan kam bo'ladi keling yana bir misol olamiz ya'ni bez hujayralarini ko'rib chiqamiz ya'ni ter bezlarini olaylik simpatik nerv tizimi faollashganda juda ko'p miqdorda energiya ishlab chiqariladi ya'ni bizning mushaklarimizni energiya bilan ta'minlash kerak va energiya bilan birga simpatik nerv tizimi faollashganda issiqlik ishlab chiqariladi va biz bilamizki issiqlik ajratishning eng samarali usuli bu terlashdir va shu sababli simpatik nerv tizimi faollashganda ter bezlari ham faollashadi parasimpatik nerv tizimiga so'lak bezlarini misol qilib keltiramiz ya'ni ovqat hazm qilish jarayonida ushbu so'lak bezlari faollashadi ya'ni ovqatni hazm qilish uchun uni namlash kerak va yutinishni osonlashtirish uchun aynan so'lak bezlari faollashadi va ko'p miqdorda so'lak ishlab chiqariladi va shu yo'l orqali so'lak bezlari ovqat hazm qilishga yordam beradi bundan tashqari simpatik nerv tizimi faollashganda energiyani ishlab chiqarilishi va sarfi kuchaysa xavfsiz holatda ya'ni biz dam olishimizda ya'ni periferik nerv tizimi faollashganda energiyani zaxiralash kuchayadi bundan tashqari avtonom nerv tizimi ko'z qorachig'ini hajmini boshqarishda jinsiy maylda bronxlarni hajmini boshqarishda ham ishtirok etadi lekin men bir darsda ma'lumotni ko'payib ketmasligi uchun ularga to'xtalib o'tmadim ular bilan siz keyingi videolarimizda hamda har bir a'zoni mustaqil o'rganishingiz vaqtida tanishib olasiz